Nargiza kelin bo'lib tushgandan buyon qaynonasini kulib turgan chehrasini ko'rmadi. Nimadandir ko'ngli to'lmay yotgandek yuradi. Oxiri Nargiza ovsinidan so'radi. Nima qilsa oyisi xursand bo'lishini, balki bajarayotgan kelinlik vazifalaridan ko'ngli to'lmayaptimikan? Qanday qilib ko'ngliga yo'l topish sirlarini aytishini iltimos qildi. Ovsini Nargizani eshitsa xafa bo'ladi deb o'ylamadi. Darrov so'z nimadaligini aytdi qo'ydi. Nargiza ovsinini tinglar ekan, ustidan muzdek suv quyib yuborilgandek his qildi. Ovsinini aytishi bo'yicha qaynonasi o'g'li Nargizaga uylanishiga qarshi bo'lgan. O'g'lini Nargizadan sovutib yuborish maqsadida bormagan folbini qolmabdi. Qayerda kuchli, dong'i chiqqan folbin bo'lsa borib, o'qitib kelsa ham ta'siri bo'lmagan. O'g'li, men Nargizaga uylanaman, undan boshqasi kerak emas deb turib olgan ekan. O'g'lini Nargizaga uylanmay, singlisini qizi Mahfuzaga uylanishiga ko'ndira olmay, ming qarshiliklar bilan to'y qilishgan ekan. Nargiza ovsinidan bor haqiqatni eshitib, ko'nglida turmush o'rtog'i Mahmud akasiga yana ham ishonchi oshdi. Uchrashib yurishganda biror marta uydagilar qarshi to'yimizga demagani uchun, onasining shuncha qarshiligiga dosh berib, bergan va'dasini ustidan chiqib Nargizaga uylangani uchun qalbidagi muhabbati jo'sh urib to'lqinlandi. Nargiza aql farosatli ayol bo'lgani uchun ovsiniga oyim xudo xohlasa meni ham yoqtirib qoladi. Rahmat sizga. Endi yana ham e'tiborli bo'laman dedi. Ovsini Nargizani bu so'zidan hayratda qoldi. Nargiza qaynonasiga yanada e'tiborli bo'lib, ko'nglini olishga harakat qildi. Kunlardan bir kun Nargiza yotoqxonasini supurayotib, gilam ostidan og'zi ochiq holatda turgan sariq, kichkina ilgakka ko'zi tushdi. Xuddi oltin ilgak singari yaltirab turgani uchun darrov ko'ylagiga qadab ishini davom ettiraverdi. Saraton issiq bo'lgani sabab salqin tushganda xamir qorib, kechki taomga issiq yog'li non somsa qildi. Ovsini mastava qildi. Dasturxon atrofiga oila a'zolari to'planib ovqatlanishdi. Bir mahal qaynonasini xirqiroq tutib qoldi. Yonida o'g'li o'tirgani uchun yelkasiga asta urib, "Oyjon, nima bo'ldi?" dedi. Yeyotgan somsa ichidagi ilgak qaynonasini tiliga sanchilib qolgan edi. Qaynonasi qo'liga qon aralash ilgakni tupurib tashlab, qizarib yoshga to'lgan ko'zi bilan bir Nargizaga, bir narigi keliniga o'qrayib qaradi.